Ona yoş edi. Ona navjuvon edi. Bola g'or edi. Bola go'dak edi. Kunlarning birida ona bola qishloqqa, uzoq qarindoshlarnikiga boradigan bo'lishdi. Ona qaddini g'oz tutib, tez-tez yurib borar. Bola esa alang-jalang qilib, atrofdagi manzaralarni tomosha qilar edi. Qishloq guzarida yarmini yashin uchirib ketgan bahayvat chinor bor ekan. Bola daraxtni ko'rib angrayib qoldi. Chinorning tarvaqaylab o'sgan shoxida supradek kattakon uya qorayib ko'rinar. Uyada esa oyog'i, tumshug'i uzun bir qush turar edi. Bola mo'jiza ko'rgandek taqqa to'xtab qoldi. Ana bu nima oyi? Dedi o'sha tomondan ko'z uzmay. Laylak o'g'lim, laylak. Ona o'g'lining boshini silab qo'ydi. Yura qol jonim. Bola hech qachon bunaqa qushni ko'rmagan edi. Qush negadir bir oyoqlab turardi. U yana to'xtab qoldi. Nima u oyi? Dedi tag'in chinor uchiga ko'z tikib. Laylak o'g'lim, laylak. Nimaga bir oyoqda turibdi? Ona kuldi. Bir oyog'i charchagandir-da, yura qol jonim. Oyog'i uzun qush negadir bo'ynini cho'zib, tumshug'ini osmonga qaratib silkitar. Shunda tarak-tarak degan ovoz eshitilardi. Bola tag'in to'xtab qoldi. Nima o'zi u oyi? Uning ko'zlarida quvonch bor edi. Hayrat bor edi. Ona shoshib turardi. Mingta yumushi bor. Hali shaharga qaytishi kerak. Laylak dedim bu jinnivoy, deb ohista egilib, o'g'lining yuzidan o'pdi. Senga salom beryapti-da. Ona yosh edi. Ona navjuvon edi. Oradan 30 yil o'tdi. Bola yigit bo'ldi. Ona keksayib qoldi. Oyog'idan mador, ko'zidan nur ketdi. Kunlardan birida yana bola, ona bola ittifoqo yana o'sha qishloqqa borib qoldilar. Yigit qaddini g'oz tutib tez-tez yurib borar. Ona esa toliqqan oyoqlarini og'ir-og'ir ko'tarib bosgancha harsillab kelardi. Guzarda yarmini yashin uchirib ketgan chinor hali ham bor ekan. Buni qarangki, chinorning tarvaqaylab o'sgan shoxida hamon supradek kattakon uya qorayib ko'rinar. Uyada esa oyog'i, tumshug'i uzun laylak turardi. Yigit laylakka bir qarab qo'ydi-yu, qadamini tezlatdi. Orqada kelayotgan ona nursizlanib qolgan ko'zlarini chinorga, chinor shoxida qorayib turgan uyaga tikdi. Shoxda osilib turgan narsa ko'ziga g'alati ko'rindi. Ana bu nima o'g'lim? Dedi to'xtab. Laylak oyi, laylak. Ona yaxshi eshitmadi. 3-4 qadam yurib yana to'xtab qoldi. Savatdek narsa ichida bir nima oqarib ko'rinyapti. Tavba. Nima o'g'lim? Dedi ko'zlarini pirpiratib. O'g'il taqqa to'xtadi. G'ashi keldi. O'zi shoshib turibdi. Mingta ishi bor. Odam qariganidan keyin ezma bo'lib qolar ekanda. Laylak dedi jerkib. Laylak deyapman-ku, karmisiz? Shunday dedi-yu, jahl bilan tez-tez yurib ketdi. Nachora. Yigit yosh, yigit navqiron. Uning yumushi ko'p. Hali shaharga qaytish kerak.
uning g'or, go'dak bolalari bor.